Musobaqalarda bolalarimiz qatnashyapti, O'zbekiston bayrog'i ko'tarilyapti. Bolalar sporti hisobidan. Eng muhimi bu xalqaro maydonda O'zbekistonning obro'si u yerda tursin. Avvalambor shu bolani o'zi shoh supaga chiqqanini bolani agar inobatga oladigan bo'lsangiz, yuziga qarasangiz, O'zbekiston bayrog'ini yelkasiga etalik olib shu bolani yuziga qaranglar. Kichkinagina bola, takvendo bo'ladimi, qizlarimiz bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Mana badiy gimnastika bo'ladi. Bolalarni, qizlarni aytaylik ko'ziga shu paytda yuziga qarasangiz agar boshqa hech narsa kerak emas. Hech qanaqa tashqiqot kerak emas. Hech narsa kerak emas. Mana shularning ko'ziga qarasam agar hammasi men uchun ayon. Ayni shu uchun yashash mumkin, ayni shu uchun kurashish mumkin, ayni shu uchun aytaylik mana shunday obyektlarni qurish kerak. Mana bizlarni ham zamonimiz keldi. Mana u yutuqlar u yerda tursin. Bizlar butun dunyoda endi mashhur bo'layapmiz. Bizlarni hurmat qilyapti. Dunyo xaritasida O'zbekiston degan bir davlat paydo bo'ldi. Bu davlatni muddaolari, maqsadlari ulug'.